assalomu alaykum mana atdelkaga ham yetib keldik aтдеlка sal nima deydi ko'p vaqt egallaydigan ish hisoblanadi chunki bir xillarda o'n yetti xil tipda o'n olti xil tipli отdelkаlartashlaydi dizaynerlar shuni o'shaning uchun sal ko'proq vaqt egallaydi dars ham unaqa tez o'rganadigan dars emasu ko'proq vaqt tegalaydi boshqasiga qaraganga darslarimizda misol uchun mana bu yerda облыкаga joylaganmiz telekom oblлikasiga 10 darsimiz atdelga umuman mana bu yerda pk joylangan ma'lumotlar bor darslikada foydalanamiz qaysi birini qanaqail foydlanishni tushuntiraman hozirgi birinchi mavzuimiz zadaniya olish ya'ni заказчикdan zadaniya olayotganda mana bunaqa задания bo'lishi mumkin misol uchun mana qozon bilan ishlagan paytda quyidagicha zadaniya berilgan juda ham ahamiyat berish kerak shu narsaga proyektda albatta ko'rsatib o'tilishi kerak aniq yozilib ko'rsatib o'tilishi kerak mana shu yerda nima ishlatgan bo'lsa misol uchun mana bu yerda вtelni ishlatgan светелнi qayerdan olish mumkin ichiga kirib qanaqa rasmlarni ol olish mumkin bu ko'proq eksteryerga bog'liq bo'lgani uchun interyerni ko'rib o'tamiz qaranglar mana bu yerda kommentariyalar ketyapti и topshiruvlar ketyapti ko'ryapsizlarmi radiator razmeri biz ham o'sha anaqa mana bu yerda radiator uchun nisha qotganda qanaqa bo'lishi kerakligini ko'rsatyapti modelingda buni e'tiborga olish kerak undan tashqari stolik individual изготовления deb yozyapti mebel ko'rsatganda обязательно mana shuni xuddi shunaqa yozuvni tushirishimiz kerak стоц qalinligi 20 под qirq besh снижу металлический deb yozamiz proyektda bo'lishi kerak bu prosta oddiy anaqadek qarash kerak emas yozuvlarga <laughs> sal серьезныйroq qarash kerak так стол заказной ko'ryapsizlarmi <laughs> все a прописать deyapti bu sizlarga kelayotgan <laughs> topshiriq proyektni конкретно yozinglar deyapti chunki vizualizatsiyada yozmaydiyu mana bu yerda nimaligini md дуб радиальный оттенок серый deb yozinglar р

xullas har bitta yozuv просто tak yozilmaganтри buni qoldirgan bo'lsa sizlar makda qolib ketgan bo'lsa xuddi shundaq qoldirishinglar kerak emas buni olib tashlab tepadagini tushurgin deyaptiтак

qanaqa materialdan qilingan сталиница rangi mana bunaqa informatsiyя olasizlar kimdir mana shunaqa ko'rinishda beradi m mana buni отбойник oyoq qo'yib o'tiradigan anaqani mana bunaqa bo'lsin deb замечание beryapti moдельний qilganda xuddi shunaqa qilib berishinglar kerak yomo e'tiborli bo'lishadi dizaynerlar men mелочa sizlar ham shu narsani o'tkazib yuborib keyin заданияga qaramadingmi degan gap eshitishinglar kerak emas так yana qanaqa задания bo'ladi bir hmm. xillar задания bermaydi o'zinglar so'rab olishinglar kerak misol uchun maska bilan ishlayotgan ko'ringlar задание mana bu fayl tashlab qo'ydim sizlarga bri degan ko'ryapsizlar mana bu за для дизайн проекта degan mana shu yerda nimalarni ish boshlashdan oldin nimalarni so'rab olishinglar kerak bo'lgan narsalar обменный fayl revit bo'lsin ikki ming yigirma birdan katta bo'lmasin keyin renderlarni bergin deb so'raysizlar три д мак bergin deb so'raysizlar maksilar misol uchun nechinchidir versiya bo'lsa yigirma bo'lsa yigirmadan katta bo'lmasin deb so'rab olasizlar tushirib beringlar versiyasini deb mana bunaqa заметка lar bo'lishi mumkin hozir ko'rsatgan narsalarimdakein и mana bu yerda qanaqa material ishlatganlini hozir bu excel ham ko'rib chiqamiz undan tashqari bir xillar mana bu sante технологический kartalarni montajniй kartalarni anaqadan internetdan sotib sotayotganda o'sha yerdan olib proyektni qo'yib ketishimizni so'raydi bu narsalarga ссылка beriladi hozir ko'rsataman shu santexnika planiga kelganimizda ko'rsataman qayerdan qanaqa qilb olishni ну so'rab olishimiz kerak qayerdan olishimizni bilish uchun ulardan informatsiya bo'lishi kerak keyin mana bunaqa принципиальный sxemalar bo'lsa nimaga e'tibor berishini ko'radigan bo'lsa uni ham so'raymiz keyin потолок потолок bo'yicha qanaqa patolog qaysi xonada nima qanaqa ishlatilganini so'rab olamiz keyin internetdan qarab o'sha patologni chizib chiqamiz qo'shimcha ma'lumotlar ya'ni patologni balonligig ta'sir qiladigan informatsiyalar so'rab olamiz tepasida ventilyatsiya bormi keyin qanaqadir profilla ishlatyaptimi shu narsa mebel bo'yicha mebel bo'yicha zadaniya qilish kerakmi qilish kerak emasmi so'raysizlar <laughs> zadaniya qilish kerak emas bo'lsa ancha oson bitadi zadaniya bo'lsa sal qiyinroq bitadi yasab chiqish kerak bo'ladi har <laughs> bittasini har <laughs> bitta mebelni nima materialdan ishlatayotgani agar sizlarga mana bunaqa chiqishi kerak proyektim tashlab bersa oldindan shu anaqa materiallarni mebelni materiallari nimadan ishlatilganini so'rab olishinglar kerak bu ham ko'rib chiqasizlar har bittasi bo'yicha mabodo qaysi bir punkti bo'yicha informatsiya kerak bo'lsa so'rab olasizlarman misol uchun mana bunaqa заданиa beradida rozetkani qanaqa deb joylash hamma dizaynerlar har xil joylashtiradi kimdir so'kildibu mebel tagida o'n santimetr joy qoladiyu o'shani tagiga joylashgin deydi kimdir orqasiga joylashgin deydi kimnidir eng kamida 250 bo'lsin deydi millimetrda gapiryapman kimdir 400 mm balonli deb bo'lsin mm deydi keyin подсветка qanaqa ishlatgan светили qanaqa ishlatgan ja bo'lsa, qaysi 3D dan ko'chirib olgan bo'lsa silkasini tashlab ber deysizlar aniq sotib oladigan joyi bo'lsa o'sha magazinni yani, elektron magazinni sсылkasini bergin deysizlar так pol bo'yicha qanaqa pollar buni ham xuddi shunaqa сsilkasini beringlar yo триd rasmini bering deb so'rab olasizlar bo'ldi shu narsa tashlab qo'yganman ko'rasizlar informatsiya bo'yicha обязательно mana shu zакаzhik bilan ishlaganda brif tashlab beringlar to'ldirib berasan keyin ish boshlayman deysizlar imkon qadar quyidagini ko'radigan bo'lsak hozir aniq biz ishlayotganini ko'radigan bo'lsak такоблакоga kiraylik hozir так заданияda excelda ko'ramiz hozir materialni mana ko'ryapmiz bizada оtdelka tegishli bo'lgani uchun faqat hozir materialni ko'rib chiqamiz bu yerda santexnikalar eski proyekt qolib ketgan buni qaramasanglar ham bo'ladi mebelni maksdan olamiz materiallarni bu yerda o'zi chalab pараены проектирование bo'lgan bu obyekt mana shuni sizlar uchun man boshqatdan shakllantirdim ham bu obyektga tegishli emas bunga qaramaysizlar mm. уже kупиi degan narsa ham bo'lishi mumkin yani qanaqadir ko'rapsizlarmi anaqalar так bu bizaga tegishli bo'lgan bizani obyektimizga tegishli bo'lgan informatsiya bu yerda xolodilnik olganman deyapti уже холодilnik rазмерni hisobga olishimiz kerak televizor блок питанияsi va hokazo так materialga qaytamiz mana agar qaraydigan bo'lsak quyidagicha material anaqadan vizualizatsiyadan qaysi xonada ishlatilayotganini ko'ramiz otini mana bor bizada razmeri bor bundan качественный rasm olish uchun mana bu saytdan kirib ko'rib olaveramiz nomiga qaraymiz так nomi bo'yicha atlas concord три d line white med made 120. так mana mana bu narsa открыть изображение новойлд qilamiz o'tamiz сохранить как копировать изображение сохранить как deb ochib bitta foto degan popka ochamiz обязательно har bitta proyekt uchun alohida popka ochib ichida hamma informatsiyani yig'amiz uh, man bu yerda tashlab qo'ygan tak bu yerda tashlab qo'ygan har bitta alohida turgan popkalar mak fay сборник визуализация degan попкalar обязательно shu mana shu obyektimizni bilan ochilgan popkani ichida yig'ilgan bo'lishi kerak yana bitta narsa klient um, bilan gaplashayotganinglarda klient uh, uh, dizayner aytib qolishi mumkin man detalizatsiyani darajasini aytishim mumkinda misol uchun ruslarda şey, o'zi detalizatsiya degan narsa bor revitda lot yuz ikki yuz uch yuz to'rt yuz besh yuz degan narsalar bor rossiya ham o'zini standartida shunaqa narsa kiritilgan lekin rossiyaniki sal yumshatilgan hozir biza o'rganayotgan narsa taxminan lot ikki yuz uch yuz orasida uch yuzga ham to'g'ri keladi ikki yuz ellik desak ham bo'ladiyu lekin vah ularni standarti bo'yicha uch yuzga ham to'g'ri kelishi mumkin shunaqa narsa so'raydigan bo'lsa e'tibor berasizlar hozir biza qilayotganimiz lot 200 yuzyo lot 300 yuz degan level of detailization degan e, detalизаtsiya darajasi уровень detalizatsiya degan narsa bu lot degani e, misol uchun mana buni moskva uchun otabek degan bola qilgan de e, bunda talab lot to'rt yuz talab qilingan ishida ishini e, sekin buni ham analiz qilib chiqaylik e, detalizatsiya bunda ko'proq sababi монтажный узелlarni ko'proq ishlatadi lot to'rt yuz desa qurilishni tushunmasdan turib lot to'rt yuz degan narsani olmanglar tushunmasdan turib ma mana bu ko'ryapsizlarmi montajni karkasigacha qilib bergan раздвижной eshik uchun qilganmi nimadir qilgan har bitta devorlarni uzellarni beryapti undan tashqari patalok ko'rsatyapti metallicheskiй profil gipsokarton bunaqa biza bunaqa maydalashmaymiz chunki yani, quruvchi shundoq bizada biladi nima qilishni bu yerda mana lot 400 yuzga tortadi rossiyani normasi bo'yicha detalizatsiya слишком ko'p bunaqa darajada pul ish olsanglar pulini ikki uch barobar aytishni boshlaysizlar bu bizaniki bilan bir xil почти tak bu ham xuddi shu narsa bu vidlar bizada ham bor bu ham bu vitlr ham bor hozir tf ot yubordi negadir так отделка bizda bor bu ham qaranglar электрический pribорlar кондиционерlar televizorlar радиатorlarni beryapti bu yerda и развертка lar ketyapti har bitta разветкаda xona bitta xonani razветkasini bitta joyga joylashtirib alohida yana mebel bilan общий сpецifikatsiya mebelniki освещенияniki elektrborikini bitta qilib beryapti xullas lo to'rt yuzdan uyog'iga уже монтажный узелda hayotda qandoq ishlatilsa montaj qilib qurilishi xuddi o'sha uзеllarni instruksiya sifatida proyektni ko'rsatib berishinglar kerak ko'ryapsizlar klеy plitka zatirka qilib har bittasini ko'rsatib beryapti manimcha bu bunaqa proyekt qilishga quruvchilar endi bizanikilarni gapirmasa bo'ladi rossiyada a bunchalik so'raydigan quruvchilar quruvchi emas bizani ustalar so'ramasdan ham o'zi bilib bilib qilib ketaveradi u yerda so'raydiganlar bor lekin xullas gap uzillarda bo'lib qoladi yani detalizatsiyani darajasini katta so'rashsa sizlar aytasizlar man lot ikki yuz uch yuz orasida qilib beraman deysizlar bizani qilayotgan proyekt shunga mos shuni o'ziga ham 50 ta 60 ta list оформление qilib chiqish kerak bo'ladi ancha mehnat ketadi ish olganda задания olganda agar mabodo shunaqa topshiriq kelib qolsa o'sha topshiriqdan kelib chiqib сsrazi narxini vaqtini ham ko'proq aytasizlar qurilish tushunmasanglar yo'q man bunaqa emas manda mana bunaqa qilaman shunga ko'nsang ishlayman lot ikki yuz uch yuz orasida qilib beraman deb aytasizlar onsko'ndi ko'nmasa unga boshinglarni tiqmanglar qoninglarni ichib tashlaydi oson bo'lmaydi ishlash topshiruqlar bo'yicha hammasi tushunarli deb o'ylayman layk shart duo qilib qo'yasizlar